Assalomu alaykum aziz kanalimiz obunachilari. Limon Plus kanalida yana sizlarni biz bilan birga ekanligingizdan juda xursandmiz. Agar kanalimizga birinchi bora kelib turgan bo'lsangiz, albatta obuna bo'linglar. Qo'ng'iroqcha, like tugmalarini ham bosib qo'yish esingizdan chiqmasin, sababi yangi video qo'yganimizda sizlarga eslatma boradi va bir-biridan chiroyli eng so'nggi modadagi liboslarni kuzatib borishingiz mumkin bo'ladi. Bugungi videomizda biz sizlarga To'la ayollarimiz va opa-singillarimiz uchun eng so'nggi modadagi liboslarni taqdim etyapmiz. Ushbu taqdim etilayotgan liboslar sotuvda bor. Bularning narxi va razmerlari bilan tanishish uchun описаниеda Telegram silkamni qoldirganman. Har bir videoni kommentariyasining boshida ham Telegram silkamni joylab boryapman. Ushbu silka orqali kirib, liboslarni razmeri va narxlari bilan ko'rishingiz va o'zingizga yoqqan, tanlagan libosingizga buyurtma berishingiz mumkin. Ekranda Instagram, Telegram sahifalarimizning nomlarini yozib qoldirib boryapman. Ushbu sahifalarimizga ham obuna bo'lib qo'llab-quvvatlasangiz juda xursand bo'lardik, sababi liboslarni nafaqat YouTube kanalimizga, balki Instagram, Telegram sahifalarimizga ham razmer va narxlar bilan joylab boramiz. Bemalol xohlagan sahifangiz orqali kuzatib borishingiz va buyurtma berishingiz mumkin. Yana undan tashqari biz bilan hamkorlik qilishni istagan obunachilarimiz o'z biznesingizni reklama qildirish istagida bo'lsangiz, bemalol biz bilan bog'lanib murojaat qilishingiz mumkin. Keyingi videolarimizda ham sizlarni intizorlik bilan kutib qolamiz. Chunki keyingi videolarimizda yanada chiroyli liboslar va kiyim-kechaklarni taqdim etib boramiz. Kanalimizdan uzoqlashmang, biz bilan birga qoling. Marhamat, videoni tomosha qilishingiz mumkin. Har kuni yangi qadam Tahdidin bu sening vaqtin Malini bilan yashna yona Malini orzu va moda Dar bir qadamda baxt senga O'zbekiston bo'ylab yo'lladi Malini sening orzu yo'ling E'tiboringiz uchun rahmat. Sog' salomat